ayrim ota-onasining erkatoylari qonun oldida 9-sinfdan oq javob beradigan bo'ldi. O'zini voyaga yetgan deb hisoblaydigan jamiyatning kichik a'zosi nazoratsiz hamda e'tiborsiz qoldirsa, befarqligingiz uchun bor betarbiyaligini ko'rsatadigan yoshdagi inson. O'spirin davridagi farzandingizni yurish-turishiga e'tibor qaratmas ekansiz, navbatdagi lavha qahramonlari kabi qo'l qovushtirib qolishingiz hech gap emas. Tezlik cheklanganini ifodalovchi yo'l belgisi, ammo u yuqori tezlik hisobiga urib yiqtildi. Yana voyaga yetmagan o'quvchilar va yana ijaraga olingan avtomashina. Holat haqida batafsil hozir tanishtirib o'tamiz. Namangan shahar Amir Temur ko'chasi. Ushbu ko'chada 34-sonli umumta'lim maktabi, yuridik texnikumi va o'quv markazlari joylashgan. Shu boisdan bu hududga tezlikni cheklash belgilari o'rnatilgan. Barcha haydovchilar belgilangan tezlikda harakatlanayotgan bir vaqtda ushbu Gentra avtomashinasi xavfli vaziyatni yuzaga keltirdi. Avtohalokat bo'yicha surishtiruv ishlarini olib borganimizda ushbu transport vositasini voyaga yetmagan Davlatobod tumanida joylashgan xususiy maktabni 9 sınıf o'quvchisi o'zini o'rtog'i bilan transport vositasini egasidan 150 ming so'm pul evaziga ijaraga olib haydaganligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Voqea sodir bo'lgan vaqtda qattiq qo'rqib ketganimdan ko'zimni yumib oldim degan 9 sınıf tajribasiz haydovchi avvaliga avtomashina akasiga tegishli deya yolg'on so'zlab, keyinroq aslida ijaraga olganini bildirdi. 9'da oldum öşüne, saat 11 geç ölünge, 2 saatke. Opşi, Brüzeli'yim 2 saatin kaplaşkanmez. Kalsoy'da bakarak gildikandım, nasıl sodur bulu. Arzımagan pul evazige, voya gitmagan bolalarga avtomashina kalitini topşırıp koyuyotgan ijarachilar nahotki bu hareketleri bilan kimlarningdir qattiq jabrlanishi yoki halok bo'lishiga sabab bo'lib qolishlari haqida hech o'ylab ko'rishmaydi. Holat yuzasidan bolaning otasi bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, unga voya gitmagan farzandini maktabga borib kelishini nazorat qilishi, uning harakatlaridan doimiy xabardor bo'lib borish lozimligi tushuntirildi. Bolasining bu harakatidan bugun avtomashinaning o'zi shikastlangan bo'lsa, holatni e'tiborsiz qoldirish keyingi gal katta musibatga sabab bo'lishi mumkinligi borasida qat'iy ogohlantirishlar berildi. Farzandimiz tarbiyasiga e'tibor qaratib, bunaqa vaziyatda takrorlanmasligiga va'da beramiz. Ota-onalardan iltimos qilamizki, farzandlarning tarbiyasida shu rentkarlarga ijara olmaslikka qattiq e'tibor qaratishlarini, sababiki o'zlarining birinchi o'rinda farzandlarining hayoti, qolaversa yo'lovchi, peshoqot, o'quvchi bolalarning hayoti baribir hammamizga jam holatda zarur. Joriy yilning 2-oktyabr kuni sodir bo'lgan og'ir oqibatli avtohalokat ham aynan ijaraga olingan avtomashina va voyaga yetmaganlar ishtirokida yuzaga kelgan edi. Hurmatli ota-onalar, farzandingiz hayotiga befarq bo'lmang. Unga avtomashina boshqarishi uchun sharoit yaratib, hayotiga xavf solib qo'yishingiz mumkin. Voyaga yetmaganlarga ijaraga transport vositasi berayotgan shaxslarni esa ogohlantiramiz. Arzimas pul uchun insonlar umrini o'yin qilayotgan sizdek kimsalar qonun oldida albatta javob beradi.